Zəbur 36 munajjat. Bir tushuncha ayon bo'ldi qalbimga, razillarning itoatsizligi haqida. Xudodan qo'rqish yo'qtur ularning nazarida, o'zlarini cho'ng tutar ular mag'rurlikda. To'nimas gunohlarini hatta, nafratlanmas ulardan asla. Hiyli mikir, zahar chiqar ig'izlaridan, bosh totudu aqlona yaxshi ishlardan. Razil plan tuzishar, yotqandimu kechalari otqandur gunoh yo'liga o'zlarini. Hech qachon rad qilmas yomonlikni. Ey Parvardigor, muhabbating arsh kabi buyuklikda, vafodorliging osmon falak chaksizligida. Ey Parvardigor, haqqoniyliqing o'xshar buyuk tog'larga, hukmlaring dengiz okean cho'nqurligiga, g'amxo'rlik qilsan inson ham hayvonga. Bebahodir mangulik muhabbating ey Xudo, pana tapar insonlar qanotlaring sayısida. Qanoatlanar ular uyingdagi mo'l ne'matlardan, bahri olar sening huzurliq daryolaringdan. Chunki o'zing hayotlik buliqsan, ko'rimiz haqiqatni nuring bilan. Ayrılmag'ay mangulik muhabbating seni to'nganlardan, ayrılmag'ay adolating qalbi poklardan. Dassimsun meni takabburlar, qo'g'limsun meni razillar. Qara, mana g'ulab tushdi yomonlik qilg'uchilar. Yiqitildi, amdi turolmas ular.